Assalamu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Studiyaga tashrif buyurishingizdan maqsad yoki qandaydir yordam, maslahat, nima maqsadda studiyaga tashrif buyurdingiz? Keling, undan oldin o'zingizni tanishtirasiz. Yaqindan tanishamiz va keyin suhbatimizni davom ettiramiz. O'zingiz haqingizda to'liqroq ma'lumot bersangiz, sizga to'liq yordam berishga, yo'nalish ko'rsatishga harakat qilaman. İsmim Kamola, yaşım 25'de, okuyman, Jizzax viloyatidanman. Osha o'zimni anchadan beri qiynab kelayotgan ichki tuyg'ularim bilan kurashib kelyapman. Aynan turmush qurganmisiz? Yo'q. Aynan shu narsaga yechim topish uchun keldim shu loyihaga. Men samigan insonni o'zini ichki missiyasi bo'ladi, to'g'rimi? Ha. Men o'sha narsani yo'qotib qo'yganga o'xshayman. O'zi bormidi u? Ha, oldin bor edi. Juda ko'p narsani ko'zlardimda. Oldindan maqsadim bor edi. Hozir yo'q, yo'qotib qo'yganga o'xshayman. Qachondan beri yo'qotib qo'yganga o'xshaysiz? Anchadan beri. Hayotingizda qanaqadir bir voqea sodir bo'lganmi yoki nimadan qo'rqqanmisiz? Nimadan keyin o'zingiz shuna his qilishni boshladingiz? Aynan o'sha narsani men eslay olmayman, chunki ichimda o'zimga ko'p savol berganman bu narsada. Necha yil bo'ldi? Yaqin holatda. Yaqin 5-6 oydan beri qattiq kuchayib ketgan ichimda. Lekin boshlanishi necha yil oldin? 1 yil, 2 yil. 1 yil, 2 yil oldin hayotingizda qanaqadir yo'qotish yoki qattiq stress, bir narsadan qo'rqib ketish eslab ko'ring. Bo'lganmi? Nima bo'lgan? Balki o'sha bo'lgan voqeadan keyin birdaniga boshlanmagan bo'lishi mumkin. Bir qancha vaqtdan keyin boshlangan bo'lishi mumkin, sekin-sekin, chunki boshida bu bilinmasligi mumkin. Ya'ni qachon bilmaydi, qachonki biz o'sha stressni o'tkazib yubordim, bo'ldi, hammasi o'tib ketdi. O'zimizda bosamiz-ku, yechmaymiz, bosamiz. Yoki kechirishim kerak, unutishim kerak, yo'q, o'tib ketdi-ku deb o'zimizni o'zimiz aldasak, u bir necha vaqtdan keyin o'zinikini baribir ko'rsatadi. Ya'ni har bir kasallik, qancha kasallikni yashirmang, u baribir o'zinikini ko'rsatib beradi, istmasdan oshkor bo'ladi. Shuning uchun bu qaysidir vaqtdan keyin boshlangan bo'lishi mumkin, lekin bu holatingizning sababi nuqta A nuqtasi albatta bor. O'sha nuqta qanday voqea edi? Oilada nechta farzandsizlar? 6ta. Siz nechinchi farzand? 5-chi. Nechta qiz, nechta o'g'il? O'g'il farzand yo'q. Hammasi qiz. Ota-onangiz birga turishadimi? Birga yashashadi. Xo'p. Mehrli oilada katta bo'lganman. Hech oilamdan deb o'ylamayman, lekin haqiqatan ham yo'qotish bo'lgan. Yo'qotish deganda bir katta yo'qotish emas, lekin ichki ishonchimni yo'qotib qo'yganman. To'g'ri aytyapsiz, o'zimga bo'lgan ishonchimni. Lekin hozirgi kunda aynan oxirgi bo'layotgan vaziyatlarda juda ikkilanish kuchli. Hayotdan xuddi umidim o'chib qolgandek. Bugun nima qilishdi, ertaga nima qilishni bilmayman, o'zimda javob topa olmayman. Nima qilish kerakligini. Aynan bu ish borasida ham, kasb borasida ham mana shunaqa ichki keyin ichki anaqa qorong'ulik egallab olgan. Ichim qop qora bo'ladi. Kurashib chiqib keta olmayman bu narsadan. Xuddi tanam shu yerda, yo ruhim boshqa joyda yurgandek bo'ladi. Ishlaysizmi qayerdadir? Hozir ishlamayman. Ishlaganmisiz? Ha, ishlaganman. Nima kasb egasisiz? Birinchi institutim texnolog. Kimyo texnologiyani bitirganman. Hozir ikkinchi mutaxassisligim bo'yicha o'sha Toshkent Davlat iqtisodiyot universitetida o'qiyman. Oldin eslasam bolaligimda bank sohasini yoqtirgan ekanman, havas qilgan ekanman. Lekin o'sha bankda ishlashni ham istamayman. Hozir. Hozir. Umuman istamayman. Bankdan ko'ra boshqa sohani egallash xohlayman, lekin ichimda nima soha ekanligini topa olmayman ichki kurashimni. Lekin bankga borishni, bankda ishlashni umuman istamayman. Ichki istagimni tushunaman. Lekin xuddi menga boshqa yo'l yo'qdek. Borish istamayman, lekin boshqa yo'l topa olmayman. Lekin boshqa joyda ishlamoqchiman, aynan qayerda ishlashim bunda ham topa olmayman. Yoki misol uchun hali oila qurmaganman, oila qurishni istaymanim. Ko'rayotgan nomzodlarimni qaysi biriga turmushga chiqishni istak topa olmayman ichimda.
Ko'rolmayman, kelajakda ko'rolmayman. Qarang, har qanday vaziyatni, qanday muammoga tushmang, qanday yomon holatga tushib qolmang. Stress, depressiya, ahamiyat yo'q. Uni nuqtasi bor. Ya'ni qayerdadir u boshlangan. Siz bilan hozirgi holatni qancha ko'p gaplashmaylik, sizga yana qaytib orqaga o'taman. Agar biz nuqta A da bo'lgan A nuqta haqida gapiryapman. Hozir siz gapirayotgan nuqtangiz B. Ya'ni yomon holatga tushib qoldingiz, bo'ldi. Hamma narsa to'xtab qoldi, qorong'ilik, hech narsa istamayman. Bu sizni oxirgi nuqtangizdir. Ya'ni tiqilib qolgan joyingiz shu. Ya'ni bu B nuqta deyiladi. Lekin A nuqtangizda albatta nimadir bo'lgan. Biz ming hozir B nuqtani ko'rib chiqmaylik. Sizga ming baribir motivatsiya bermay, sizga buni tushuntirmay, voy hammasi yaxshi-ku, yana hayotda nima xohlaysiz? Siz dunyodagi eng baxtli insonsiz deyishimga qaramasdan, sizni qiynayotgan tagida bir negiz bor. Bu qo'rquv bo'lsin, bu muammo bo'lsin. Agar u negiz topilmasa, ya'ni topilganda uni yechilmasa, nima uchun bu holat sizda bo'lgani, nima uchun kerak bo'lgani, nima darslik olishingiz kerakligini agar siz anglamasangiz, bu yerda qancha siz bilan biz harakat qilmaylik, sizni qancha odamlar qo'lingizdan ushlab tortmasin, siz yuqoriga chiqa olmaysiz. Shuning uchun yana orqaga qaytaman. Nima vaziyat bo'lganki, bugun sizni nuqtangizga bu nuqtaga tiqilib qoldingiz. Qanday vaziyatni hali ham yo'qotish deb bilasiz? Yoki bo'lmasa og'ir vaziyat yoki nohaqlik deb bilasiz. Sizga to'g'ri kelmaydi, siz uchun bu yomon deb bilasiz. Nima vaziyat bo'lgan? Shu savolni birinchi berganingizdan birinchi shu narsa javob ichimga keldi, to'g'risi xayolimga keldi. O'sha narsani aytaman. Shunaqa voqea bo'lgandi. Xullas, bitta sovchi orqali topishgan yigit bilan sovchilar orqali uchrashganmiz. Yaxshi chiqishib ketgandikdi. O'sha muloqotda bo'lgan o'zim tanigan insonga turmushga chiqmoqchi edim. Lekin uni uydagilari o'sha 2 marta kelishdi-da, keyin o'rtada hech qanday hech narsa demasdan, hech qanday sabab ko'rsatmasdan qayta kelmay ketishdi. Yo'q bo'lib ketishdi. U bola ham yo'q bo'lib ketdi. Sizga yomon ta'sir qildi. O'shandan keyin hozir ham turmushga qurishga qiynalyapsiz va hamma narsa yo'q bo'lgan deb bo'lyapti. Sizga nima alam qilyapti? Keling, shu haqida gaplashamiz. Siz rad etilganligingiz uchunmi? Sababi uchun. Sababini bilmadim-da. Ochiq gaplashib olish istadim. Lekin men samikim erkak kishi tomonidan, yaxshi muloqot, yaxshi suhbatdoshingiz tomonidan men o'ylayman, odam bemalol plus minus tomonlarini, yaxshi yomon tomonlarini gaplash holati deb o'ylayman. Lekin meni qayerda xatoyim qayerda edi? Nima uchun? Sababini bila olmadim. O'sha narsa meni qattiq ichimga kemirdi. Men qayta nima qildim men? Nima xato qildim degan narsa bor. Ha, ha. Nima xatoim uchun mendan meni rad etishdi? Sabab nima bo'ldi? Nima uchun? Nima sabab? Hech qayerda. Xo'p, sababini bildingiz, buni matnni o'zgartiradimi? Deylik sababini aytdim, seni mana shu odatingga yoqtirmadim. Bo'ldi, o'shaning uchun ketdim. Nimadir o'zgararmidi holatingizdan? Xafa bo'lmay qo'yarmidingiz? Baribir xafa bo'lardingiz. Lekin ichimdagi anaqani so'roq qolib ketmasdi deb o'ylayman. Baribir qolardi. Bilasizmi, keyingi savol nima bo'lardi? Aytsa to'g'irlardim-ku shuni. Inson to'g'irlanadi-ku. Inson tarbiyalanadi-ku. Agar o'zimga shuni o'sha paytda aytganda men buni boshqacha qilgan bo'lardim degan narsa boshlanadi. O'zini ayblamoqchi bo'lgan odam har qanday holatda baribir o'zini aybdor qiladi. Hozir siz uchun, ya'ni mana shu holat turgan bo'lsa, agar o'shanda bo'lganda ham sizni baribir rad etishganda, haqiqatni aytib rad etishganda ham, balki sizga o'sha haqiqatni yuzingizga aytgani ham yoqmasdi. Qiz bola edim, boshqacharoq qilib aytsa bo'lardi-ku deb. Biz o'zimizni aybdor his qilishimiz uchun har qanday vaziyatda, har qanday holatda baribir o'zimizga jazo topib tortaveramiz. Tushunyapsiz-a? Va bu holat yana orqaga qaytaman. Siz rad etildingiz. Bolaligingizda qayerda rad etilgansiz? 5-chi qiz bo'lgan ekansiz oilada. Boshqa farzandlar ichida rad etilganmisiz? Maktabda ko'proq rad etilganmisiz? Qayerdadir shunda ustanovkangiz bor. Ya'ni erkak kishi tomonidan rad etildingiz, yo onangiz, otangiz o'rtasida rad etilganmi? Yoki otangiz bilan yaxshi nima deydi? Ota qizlik
munosabatlarda, mehr munosabatlarida uzoqroq bo'lganmisiz? Onangizga yaqinroq bo'lgan yoki onangizga yaqin uzoqroq bo'lib otangizga yaqinroq bo'lganmisiz? Qayerdadir kimdir tomonidan, ota-ona tomonidan bolalar o'rtasida rad etilish tuyg'usi sizga kiritilgan. Xuddiki sizni tashlab ketishdi. Sizni xohlashmadi. Endi shunday o'zim bizni ayollik anaqa deydi-ku, g'ururimiz, bu tegib ketadi endi. Xuddiki men yomonroqligim uchun meni rad etishdi. O'zi rad etgan odam sizga hali to'g'ri kelish kelmasligi haqida o'ylab ham ko'rmagansiz. Tasavvur qiling, hammasi yaxshi bo'lardi, lekin unda o'sha odat bo'lardi. Ertaga bitta farzandli yoki bir hayotingizda qandaydir holatda sizni xuddi shunday tashlab ketishi mumkin edi-ku. To'g'rimi? Ya'ni bunday odamlar psixologik sizning yoningizda turib bera olmaydigan odamlar hisoblanadi. Hayotda qaysidir joylarda yutqizish bo'ladi. Endi hozir qayerda siz yutqizib qo'ydingiz o'sha kelib, "Manday qizi meni narad etishi mumkinmi?" deb balki kimdirlarni oldida siz bunday qilingansiz. Bu bola orqali siz qandaydir rad etilganingiz sizni bu g'ururingizga tegib ketgan bo'lishi mumkin. Ha, rad etildingiz. Nima bo'ladi? Bo'ldi deylik, yoqmadingiz. Sizni tashlab ketishdi. Nima bo'ladi? Kimni oldida? O'zingizni oldida chidayapsizmi? Odamlar oldida yoki ota-onangiz oldida yuzingiz chidamayaptimi? Ichki menimda. Ichki menimda chidayapman. Ichki meningizda haqiqiy men bo'lganda edi u. U senga haqiqatan ham to'g'ri kelmaydi. U siz kalit emaski yo'qotib qo'ydingiz uni. Bir narsa emaski yo'qolib qoldi. U o'zi xohlab ketdi. Insonlar bizning shaxsiy buyumimiz emas. U siz turmush qurganingizdan keyin, hatto agar eringiz bo'lganda ham baribir shu gapni aytardim. Haliku hali hech kim bo'lmagan sizga. Qanday holatda yaqin bo'lishidan qat'iy nazar, birga yashamagansiz. Hatto birga yashasangiz ham, insonni qaror qabul qilib, boshqa yo'lakka o'tishga haqqi bor. Biz buni doim tushunishimiz kerak. Ha, yutqizdim. Siz bir qadam orqaga yurishingiz, ikki qadam oldinga yurish deb qabul qilishingiz kerak. Bizni mag'lubiyatgina, bitta mag'lubiyatgina ikkita yutuqga beradigan holatdir. Agar biz yiqilmasak, biz agar qandaydir og'ir vaziyatga tushmasak, biz rivojlana olmaymiz. Oldinga yura olmaymiz. Gaplaringiz to'g'ri, xuddi o'sha vaziyat ikkita o'sha menga to'g'ri kelgan ikkita anaqa bir xil insonlar, lekin ikki xil vaziyat bo'lgan, ikkalasida ham xuddi o'sha narsa hozirgacha takrorlanib kelyapti. Ikki xil inson keladi, bittasi rad etiladi, bittasi misol uchun ozgina yoqgandek bo'ladi, lekin shunaqa vaziyat bo'ladi. Bir xil narsa takrorlanyapti menda. O'sha boladan keyin. O'shani men to'xtatmoqchiman. Qachondir bundan 5-6 yil oldin biz vaziyatlarni psixologik jihatdan qaraganda vaziyatlarni to'xtatish uchun qandaydir praktikalar amalga oshirardik. Meditatsiyalar, yozish, yoqish, qandaydir praktikalar berilardi psixologlar tomonidan. Lekin bugungi kunda kelib, bizning ongimiz shu darajada rivojlanish davridagi bizga anglasak bo'ladi, yetadi o'zi. Hozir shu qadar miyamiz zo'r ishlaydiki, chunki biz rivojlanish davri juda kuchli davrga tushib qoldik. Ya'ni o'tish davriga. Nega deng? Har safar inson ongi o'tishi davriga kelganda dunyo bo'yicha qandaydir evolyutsion voqea yuz beradi. Oldinlari qadimlarda katta urushlar bo'lgan, jahon urushlari bo'lgan. Har safar jahon urushi bo'lgandan keyin insoniy evolyutsiya yuzaga kelgan, insoniy rivojlanish. Davlatlar rivojlanishi, insonlarning ongi rivojlanishi, sivilizatsiyada har doim ko'tarilish bo'lgan. Chunki insonlar saralangan. Aqllilar qolib, qolgani qaysidir ma'noda urushda o'lib ketishgan. Va vabo kasalliklari dunyo bo'ylab, har qanday bitta katta to'ntarilish insonni sivilizatsiyasiga olib kelgan, tozalanish. Xuddiki elakdan saralanib olishdir. Endi bu qanchalik xunuk ko'rinmasin, qanchalik bir qo'pol ko'rinmasin, lekin psixologiyada shunday narsa bor. Endi qarang, biz siz bilan tushgan vaziyatni qarang. Biz yaqindagina dunyo evolyutsiyasidan o'tdik. Nima bo'ldi? 2-3 yil oldin. COVID bo'ldi. Ya'ni butun dunyoga ta'sir etuvchi nima? Bu ham bir vabo. Bu ham bir jang. Insonlar o'z hayoti bilan kurashishdi. Ha? O'ldirmasa ham bir-birini. To'g'rimi?
Yani kimdir kimdir kasallik yuqtirib bir-birini o'ldirib qo'ygan vaziyatlar bo'ldi. Oilada kimdir kasallik olib kelib, yuqtirib, o'zi olib kelgan sababchi bo'lib qolib, ota-ona vafot etgan vaziyatlar bo'ldi. Nima bo'ldi dunyoda? Evolyutsiya bo'ldi. Bir varavarasiga haligacha tozalanyapti. Butun planetaga ta'sir qiluvchi qandaydir vaziyatning oqibatida inson ongi rivojlanishi yuzaga keladi. Siz bilan biz shu yerda o'tirdikmi? O'sha 2 yil davomida qanchadan qancha insonlar yo'q bo'ldi. Va dunyoda qancha hodisalar bo'lyapti? Yer qimirlash oqibatida, qaysidir davlatlarda urush oqibatida nima bo'lyapti? To'ntarilishlar ko'tarilyapti, to'g'rimi? Hodisalar bo'lyapti. Bizning ongimiz rivojlanish tabaqasida turibmiz. Energetik biz rivojlanish joyida turibmiz. Shuning uchun bugun siz bilan men o'sha jarayondan, o'sha evolyutsiyadan o'tib oldikmi? Siz bilan mening ongim, ya'ni mana shu yerda qolganlarning ongi, hamma butun dunyoda qolganlarning ongi uchun ko'pam narsa kerak emas anglash uchun. Sizga aytmoqchi bo'lgan nima qilishim kerak degan savolga birgina javob bor bugungi kunda. Siz buni oddiy, chuqur anglashingiz va tushunishingiz kerak. Ongli ravishda qabul qiling. Ha, u nima uchun meni hayotimga kirib keldi va nima uchun chiqib ketdi? Nima oldim-u, nima yo'qotdim bu bilan? Savol ongli ravishda katta insonlar o'ziga beradigan savolni berish kerak. Meni tashab ketishdi deb yig'lash bu kichik bolaning pozitsiyasidir. Xuddiki qo'lidan chupa-chupisini olib qo'ysang, dotlab yig'riydi bola, tushunmaydi. Chupa-chupis nima? Zarar ekanligini tushunmaydi. Tishlariga zarar ekanligini tushunmaydi bola, to'g'rimi? Ovqat yemay qo'yishligini tushunmaydi. Bu yosh bolacha pozitsiyadir. Ya'ni sizni hozir dotlashingiz, buni anglamasangiz, siz anglamasligingiz shuncha vaqtdan beri bu yosh bola pozitsiyasi. Lekin siz aqlan bugun 25 yoshdasiz. 25 yosh katta hayotga o'tgan, ya'ni 21 yoshdan keyin bizning katta hayotimiz boshlanadi. Bo'ldi, o'tib bo'ldingiz bolalik, o'smirlik, o'spirin davridan. Endi 21 yoshdan buyog'iga aslida inson katta inson pozitsiyasini o'ynashni boshlashi kerak. Onun için ongi shunga yarasha rivojlangan bo'lish kerak. Bizni ongimizni rivojlantirayotgan haqiqat u anglashdir. To'g'ri savollar katta odamlarga savol berishimizdir. O'sha vaziyatni yechmagunizcha, o'sha vaziyatdan to'g'ri xulosa chiqarmagunizcha, to'g'ri tajriba olmagunizcha u sizda qaytalayveradi. Tasavvur qiling, umringizni oxirigacha qaytalash mumkin. Bir necha marta tashlab ketilyapsiz. Endi bu sizda ongingiz uchun men uchun tashlab ketirishmas albatta bu. Yaxshilikka bo'lgan. Siz buni oddiy anglashni boshlang. Nimaga berildi? Undan nima tushundimmi? Har qanday vaziyatda psixologik qarab chiqqanda yaxshi anglashimiz uchun 15 ta yaxshi tarafini voqea va hodisa bo'lgan vaziyatni 15 ta yomon tarafini ko'rib chiqishimiz kerak. Qachonki ikki tomon birlashgandan keyin biz ko'pincha yomon tarafini ko'paytirib boramiz. Hozir agar man rad etishdi, man menimga tegib ketdi, o'zimni yomon his qildim, tushuntirmadi, indamay ketib qoldi. Qarang, qancha yomon tarafini tushuntirib beryapsiz. Lekin bir joyda aytmadi, yaxshi ham ketdi deylapa. Yaxshi ham ketibdi. U agar turmush qurganimdan keyin ketsa keyin qanaqa holatga bo'lib qolardim. Uni plus tarafini siz o'zingiz aytib turibsiz menga, plus minus taraflari bo'ladi odamma deb. Nega vaziyatni plus minus taraflarini ko'rib chiqa olmayapsiz? Men shu vaqtgacha, hozir oldingizga kelguncha buni ko'rib chiqaman, o'zimga o'zim xulosa qilib olganman deb bo'lardim, lekin bildimki, siz bilan suhbat jarayonida, demak, to'g'ri xulosa qilmabman hali ham. To'g'ri o'sha. Bilasizmi, qachon bilamiz? Har doim biz to'g'ri xulosa qilganmiz deb o'ylaymiz-da, endi bilmaymiz. Qachon buni anglab olishimiz kerak? Qarang, agar qaysidir vaziyat sizni xafa qilgan bo'lsa, xulosa chiqardim deb o'yladingiz-a, xulosa chiqardingiz. Deylik, yopib qo'ydi shu tarafni. Lekin hayotingizni boshqa vaziyat kelganda, xuddi shunaqa vaziyat kelganda boshqacha bo'lib ketsa, demak, siz xulosani to'g'ri qilgansiz. Lekin o'sha vaziyat yana takrorlab qaytib kelsa, demak, men o'shandan xulosa qila olmaganman. Qayerdan bilsak bo'ladi? O'zingiz aytdingizki, hozir qaytarilyapti meni. Ha, qaytarilyapti. Demak, xulosani yaxshi qila olmadim hali. O'ylardim. Qila olmaganingizni yana bir isboti mutaxassis sifatimda yana aytib, faqat minus tarafini sanab berdingiz. To'g'ri. Umuman shu vaziyatni eslaganingizda o'zi xulosa chiqarmaganimiz. Xafa bo'lganman-da, hali kechirmaganman bu vaziyatni. Ana gohida ayollar kelishadi.
Xo'p, turmush o'rtog'im, biron turmush o'rtog'im. Yo'q, xafa bo'lgan edim. Lekin kechirib yubor. Ana, ham nimadan xafa bo'lgandingiz? Mana shu, mana shu menga xiyonat qilgani uchun mana shunaqa qiluvdi, yig'lab gapirdi, lekin kechirganman deydi. Siz yig'lab gapirib beryapsizmi? İçiniz og'rib gapirib beryapsizmi? Demak, hali kechirmagansiz. Bu hol sizga keldimi, kelib chiqdimi? Ikkalamiz suhbatimizda qarang. Yo'q joydan. Studiyaga kirishdan oldin bu voqeani aytib beraman ham deb o'ylamagansiz. O'ylamagandim. Aynan boshqa maqsad, boshqa narsa degandim. Yana chiqib kelishi, boshqa narsa chiqib keldi. To'g'ri. To'g'rimi? Demak, o'sha vaziyatni yechishimiz kerak. Yo'q joydan chiqib keldi hozir. Hattoki aytaman ham deb o'ylamagansiz buni. Yopib yuborganman deb o'ylagansiz. Xulosa qilib bo'lganman deb o'ylagansiz. Sizning bugungi stressingizga, bugungi apatiya holatingizga o'sha sabab bo'lishi mumkin ham deb o'ylamagansiz. Demak, xulosa chiqarish bugun vaqti kepti. Bugun xulosa chiqarish uchun aytib bergan minus taraflaringizni endi xuddi shunday plus tarafini sanab chiqishingiz kerak o'zingiz. Yaxshi ham bo'pti, minnatdorman degan vaziyatga kelguningizcha ushlardan. Buni o'zingizda ishlashingiz kerak. To'g'ri aytdingiz. Men faqat minus tomonlarini, o'zimga to'g'ri kelmaydigan tomonlarini o'ziga olib aslida, aslida o'zi arzimas edi. Men shunaqa faqat minus tomonini ko'rib xulosa qilgan ekanman. Men shunaqa bo'lsa ham unga ko'z yumgan edim. Deb to'pa to'g'ri gaplaringiz, lekin o'sha yaxshi tomonini o'ylab o'zim uchun xulosa qilmagan ekanman. Qarang, xulosada aytdim, xulosa qilishni ham o'rganishimiz kerak. Biz o'ylaymizki, xulosa hamma negativ tarafini yozib qo'yib, o'sha odamni chaplab, yopishtirib qo'yib, aybdor qilib, yaxshi yomonga chiqarib bo'ldim, men xulosa qilib bo'ldim. Menga arzimaydi bu. Deyish deb o'ylaymiz, chunki bizga kichik paytimizda shunaqa o'rgatilgan. Bizga to'g'ri xulosa qilish o'zi o'rgatilmagan. To'g'ri. Bilasizmi, endi bu qanchalik achinarli bo'lmasin, biz ularni hozir aybdor ham qila olmaymiz. Ular o'zlari izlashgan, ota-onalarimiz o'zlari bilmagan qanday xulosa qilishni. Hayotingizda qaynab, qiynalib, qiynalib o'tgan. Ulardan endi nimadir olishim, nimadir uchun ulardan xafa bo'lishimizga ham o'rin yo'q. Bizga xulosa qilish o'rgatilmagan. Mana endi keldi shu zamon. Aytdimki, chunki insoniy evolyutsiya boshlandi. Yangi pog'onaga o'tish boshlandi. Tushunarlimi? Tushunarli. O'shaning uchun biz xulosa qilgan paytimiz tarozining ikki pallasi teng baravar bo'lganda xulosa chiqariladi. Va chiqarilgan paytida minnatdorchilik tuyg'usi ich-ichingizdan chiqish kerak. Ich-ichingizdan. Voy, minnatdorman Xudo o'sha vaziyatni berganing uchun. Qanday yaxshi bo'lgan ekan-a. Ana bo'ldi-ku, ichingdan xursand bo'lib ketasan-ku. Shu holatda, shu vaziyatni qabul qilishingiz bilan xulosa bo'ladi. Va u takrorlanmaydi keyin. Biz uni yomon deb xulosa qilib qo'yamiz. Minnatdor bo'lmas. To'g'ri xulosa chiqarishni o'rganishimiz kerak. Xo'p, nimani his qilyapsiz? Ichimda haqiqatdan ham anaqa javob topganimni, o'sha nimanidir ochilganini his qildim ichimdagi narsani. Keyin bitta narsa so'ramoqchiman sizdan. O'sha oldinni ko'ra bilish kerak-ku. Misol uchun biror maqsad qo'ydingiz, oldinni oldindan o'sha shu qoldi hozir, ha? Ha, shu qoldi. Qarang. Nima qilish kerak? Deylik, sizning miyangiz biologik bu fleshka. Faqat u biologik toza fleshka. Fleshka bizani biladigan fleshkamiz. Biologik fleshkani ham o'ziga yarasha joyi bor. Megabayt, tushundingiz-a? Miyaning ham xuddi shunday joyi bor. Siz bekorchi narsalarga uni to'ldirib tashlagansiz, qilinmagan xulosalar, xafagarchilik boshqa. U yangi narsani o'ylash uchun, kelajak haqida biror bir tuyg'u olib chiqish uchun mana bu yerda fleshkani ichi faqat negativ to'lib yotibdi. O'ylashga ruxsat bermaydi. Yana keyingi chiqqan odaming ham shunaqa bo'ladi. Qo'y, o'ylama kelajagingni. Nechta odam seni aldab ketdi, shunaqa qilib sendan voz kechishdi. Eskisini bo'shatmasangiz qanday yangisi kirib chiqadi? Kiradi. Tushundingizmi? Tushundim. Joy qolmay qolgan. Hatto tashqari o'zingiz uchun uni kattalashtirib yuborgansiz. To'g'ri, uni tagida bolaligi ham bo'lishi mumkin. Ko'p siz bilan hozir bitta vaziyatni ko'rib chiqdik. Tushundingizmi? Ya'ni o'shani bo'shatishni boshlasangiz, siz kelajakni sekin ko'rishni boshlaysiz. Siz kelajagingizni ko'ra olmayotganligingizning sababi qo'rqayapsiz. Qo'rquv bor, chunki orqada yomon tajriba bor. To'g'ri. U tajribani yomonga emas, yaxshiga aylantirib qo'ysangiz, kelajak o'z ko'rinishini boshlaydi.
Gelişdik mi? Gelişdik. Xulosangiz suhbatimizdan? Juda a'lo. Bizga yoqdi, haqiqatan ham. Buncha qisqa vaqt ichida, buncha o'sha shuncha vaqt hayotim davomida olgan narsalarimni bunchalik tez anaqa anglab yetaman deb bilmagandim to'g'risi, o'ylamagandim. Juda tez anglab yetdim, haqiqatan ham. O'sha qorong'ulik yorishgandek bo'ldi ichimda bir nuqta. O'sha yorilikda qolishga harakat qiling, xo'p? Nimadir sizni yana qamrab olishni boshlasa, so'zlarimni eslang. To'g'ri xulosa chiqarishni o'rgangandek o'zingizga. Kelishdikmi? Kelishdik. Rahmat. Sizdan tanishganimdan xursandman. Men ham. Agar sizga yordam bera olgan bo'lsam, haligi ishingizdagi o'sha haqiqatan qorong'ulikni yorita olgan bo'lsam, biz faqatgina xursandmiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat.